sababchi bo'layotgan butun yer yuzidagi odamlarni sarosimaga o'y fikr tashvishi g'amga solayotgan bir mavzu biz bu mavzu haqida ozgina gapirib o'tgan edik bu safargi eslatma mo'min musulmonlar uchun aytilmoqchi bo'layotgan narsamiz mana shu kasallik yoki shunga o'xshagan kasalliklardan saqlanishlik haqidagi duolar bormi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarida qanday kelgan degan mavzu islom dinida alloh subhana va taolo qur'oni karimda yoki payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam o'zlarining sunnatlarida albatta har bir muammolarga har bir savollarga javoblarni qur'onda yoki hadisda bayon qilib o'tilingan ammo biz mana shu narsalarni bilmayotgan bo'lsak bu o'zlarimizni kamchiligimiz xatoyimiz bo'lib hisoblanadi masalan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki aytadilarkima'nosi ey robbim men miabarosi degani oqarib badanlari oqarib ketishlikdan val jununi inson aqlini yo'qotib jinni bo'lib qolishlikdan val juzami u ham og'ir kasalliklar ya'ni bir badanlarini chirib ketishlikka ham olib boradigan kasalliklar وسيء الأسقام يمان كسل أي ربم من أزم سندن فنحت ليمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ني مبارك سوزل الله لر اللهم إني أعوذ بك من البرص والجن من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام أي ربم من سندن منبوك ويدي كسل هو أمومي يمان كسل لجلردن فنحت ليمن

وينا الله عليه وسلم في السنة لردا مثلا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الله سبحانه وتعالى اسم الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اسم بلن osmonu yerdagi yomonliklar bu insonga zarar bera olmaydi yerda bo'lsin osmonda bo'lsin hech qanday narsa zarar bera olmaydi degan duo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan har kuni ertalab uch marotaba mana shu duoni aytar ekanlar qur'oni karimda alloh subhanva taolo ey muhammad alayhissalom ayting olloh subhanahu va taolo yozib qo'ygan narsadan boshqa biror bir narsa zarar bera olmaydi huva mavlana alloh subhanahu va taolo bizni mavloyimiz suyanadiganimiz so'raydiganimiz ya'ni alloh subhanahu va taoloni izni bilan har bir narsa bo'ladi degan narsa undan tashqari mo'min musulmon insonni kundalik vazifasi har kuni ertalab tong ottirgandan so'ng bomdod namozlarini o'qib bo'lganidan so'ng bir marotaba oyatlal kursini o'qiydi uch marotaba qul huvallohu ahad ya'ni ixlos surasini o'qiydi uch marotaba qul avunzu bi robbil falaq falaq surasini o'qiydi uch marotaba qul auzu bi robbinas annas surasini o'qiydi asrdan so'ng shom vaqtigacha ham xuddi shunday albatta mana shu duolarni o'qiydigan bo'lsa yerdagiu osmondagiyu insu jinzlardan bo'ladigan yomonliklardan alloh subhanava taolo mana shu bandasini doimo o'zini hibzi himoyasida saqlaydi ikkinchi masala saqlanishning yo'llari albatta biz dunyoviy bo'lgan sabablarni ham olishligimiz kerak qanday qilib masalan doktorlarimiz bizga yo'l ko'rsatmalar berayotgan bo'lsalar qo'lni toza ushlashlik haqida va yana shunga o'xshagan narsalarni aytsalar albatta mana shu narsaga amal qilishligimiz kerak hattoki mana aytilyapti bu o'sha e, koronavirus degan bu kasallik mana shu virus tahorat qilingan insonga ham yuqishligi qiyin bo'lar ekan tahorat qilib yurgan insonga ham bu kasallikni yetib kelishligi yoki tegishligi qiyin bo'ladi nima sababdan qo'llarni toza ushlanglar deyilyapti bilamiz tahoratda qo'l bir necha bor yuviladi va og'izlarni burunlarni mana o'zinglar ko'ryapsizlar og'izlarga o'sha şey boyagi nimalarni taqib himoya vositalarini taqib e, yurishibdi tahorat olganda biz og'izni chayqaymiz uch marotaba va burunga suv olinadi uch marotaba demak qo'lni toza saqlashlik og'izni hamda burunni suv bilan doimo toza saqlab turishlik bu ayni bizni sunnatlari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni bizni dinimizda ko'rsatib bergan sunnatlaridan mana shu narsalarga ham e'tibor beriladigan bo'lsa albatta bu virusdan biz uzoq bo'lamiz inshaalloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor firvaminal juzami shunga 'xshu ma'nodagi hadis mana bu kasallikdan xuddiki firaraka minal asad sherdan qochganingiz kabi qoching yirtqich maxluqdan qochganingiz kabi qoching degan hadislar yoki boshqa hadislari biror bir yurtda kasallik bo'lsa o'sha joyga kirmaslik haqida va kasallik bo'lib turgan yurtdagi insonlarni o'sha joydan chiqmasliklari haqida bu ham ayni sunnatga muvofiq mana hozir ko'ryapmiz ba'zi bir joylarga mana kelishlik yoki ketishlikka ruxsat berilmayapti demak bu ayni bizni shariatimizdagi dinimizdagi ko'rsatmalardan umar ibn al xattob roziyallohu anhu ham xuddi mana shunday qilganlar undan keyingisi mana bu kasalligini ehtimoli bor inson yoki kasallikda aniq mana shu tashxis qo'yilgan inson boshqa insonlarga zulm qilmasin borib ular bilan aralashmasin to'planmasin o'tirmasin suhbatlashmasin balki bu yoki bunga o'xshagan boshqa kasalliklarda bir inson o'zida boshqalarga zarar berishligi bormi mana shu inson o'zini boshqa insonlardan uzoqroq tutishlik kerak la ladororo <laughs> boshqalarga zarar berishlik ham yo'q boshqalardan zararlanishlik ham yo'q boshqalarga zarar berishlik ham yo'q boshqalardan zararlanishlik ham yo'q demak mo'min musulmon inson doimo qur'oni karim hamda payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamni sunnatlariga muvofiq hayot kechirishlikka harakat qiladi hozirgi aytilngan duolarni qiladi va biladiki mana bu qalbi doimo xotirjam bo'lsin chunki De taqdir deydi alloh va taolo yozgan taqdir sina sana ellik ming yil muqaddam mana bu taqdirlar yozib butilgan inshaalloh bu sinovlar alloh va taolo tarafidan yuborilgan mana bu sinovlar davom etib nihoyasiga ham yetadi mana bu mavzular unutilib ham ketadi bir vaqtlar kelib lekin mana shungacha siz bilan menga qilingan ko'rsatmalarni bajarishligimiz kerak oxirida ozgina aytiladigan so'zlar masalan ba'zan endi buni jamoatimizga sal eslatib o'tamiz savdogarlarimiz tijorat qilayotgan odamlar mana o'zinglar xabaringlar bor ba'zan o'sha şey insonlarga kerakli bo'ladigan unlarni yoki shunga o'xshagan narsani sotayotgan odamlar narxlarni ko'tarib boshqa odamlarga qiyinchilik tug'dirayotgan bo'lsa bu ayni shariatimizda mumkin emas narsa bu zulm bu zulm bo'lib hisoblanadi qani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vasallamsizlarni birortangiz mo'min bo'lmaysizlar o'zga yaxshi ko'rgan narsasini boshqasiga yaxshi ko'rmaguncha degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hadislari mayli biz tushunamiz qaysidir o'sha şey, nyu yorkdamidi yana shangxay degandamidi yoki boshqa bir musulmonma emas joylarda odamlar produkта talashib bir birlariga qattiq tegsa endi bular olayotgani ham sotayotgani ham qilayotgan ishlarini ko'rib musulmon odam hayron qolasan balkim ular umra hajga borgandir besh mahal namozlarni o'qir va yana shunga o'xshagan ibodat bilan mashg'ul bo'lishadiyu şey ammo kechgina ozgina alloh taolo tarafidan bir mana shunday sinovlar kelib qoladigan bo'lsa darrov unni narxini ko'tarib yoki bu yordagi odam ham och qolib ketganda uyiga bir qop un kerak bo'lsa sakkiz qop o'n qop unni olib borib qo'yib boshqalarga emas men o'zim tirik qolayin degan maqsadda bo'lsa hattoki ba'zi bir ya'ni ko'p voqealar bo'ldi endi bunga bizni vaqtimiz kam shuning uchun biz, biz umumiy aytamiz hurmatli mo'min musulmon azizlar xotirjamlik birinchi narsa yurakni <imle> infark bo'lishligiga infarkning sababi degan bir kitob yozilgan ekan infarkni o'ylayverib oxiri infark bo'lib qolgan odam biz unday bo'lmashimiz kerak shunday xotirjam bo'lingki sabablarni oling ammo xotirjam bo'lingn alloh subhanaava taolo yozib qo'ygan insonga yozib qo'ygan ajali bitta bo'ladi va mana shu ajali bir sekund bir soniya oldin ham bo'lmaydi bir soniya keyin ham bo'lmaydi alloh subhanaava taologa duo qilamiz barcha yer yuzidagi mo'min musulmon insonlarni robbil alamin o'zini rahmati fazli karami bilan mana shunday kasalliklardan vabolardan qiyinchilik muammolardan robbil alamin o'zi saqlasin xosa qozog'iston tojikiston o'zbekiston qirg'iziston yani mana shu o'rta osiyo xalqlarini robbil alamin o'zi fazli bilan rahmati bilan mana shu joydagi mo'min musulmonlarni alloh subhana va taolo narxlar ko'tarilishligidan bobolar kasalliklar yetishligidan har xil fitnalardan tuhmatlardan alloh va taolo o'zini fazli karomi bilan hibsi himoyasidan o'zi saqlasin mana bu bo'layotgan voboni kasallikni qiyinchilikni bizlarni yurtlarimizdan alloh va taolo uzoq qilsin bunga chalingan insonlarni hammalariga alloh taolo o'zi shifo komillarni ato qilsin tez orada mana shu mavzular ham esdan chiqib bulardan shifo topilib yo'llari topilib ketishligini va alloh subhanaa va taolo o'zini fazli karomini biz yurtlarimizga barcha mo'min musulmonlarga Yere osmanda bolgan baraket eşiklerini açishligina Allah taradan soraymız va ahirida wana alhamdulillahi rabbil alamin